Yomon ko'rgan bandasiga ham beryapti. Yaxshi ko'rganga ham beryapti buni, yomon ko'rganga ham beryapti buni. Demak, shu narsa Allohning muhabbatini belgisi emas. Ma'qulmi? Xudoga yoqqani joy bor, shuning uchun zo'rasini katta bergan. Xudoga yoqqan joy bor, shuning uchun rizqini keng qilgan. Bu noto'g'ri gap. Nima, Iso alayhisalom Alloh yomon ko'rganmi? Kambag'al edi. Muhammad alayhisalom yomon ko'rganmi? Nauzubillah. Payg'ambarimiz faqir edi. Qachon biz mana o'lchov tushunchani tuzatamiz, shunda hayotimiz saodatli bo'ladi. Hayotdan maqsad boy, badavlat bo'lish emas, maqsad Allohning rizosi. Endi boy bo'lib rozi qilasizmi Allohni? Kambag'al bo'lib rozi qilasizmi? U Alloh taoloning yozgan nimasi peshonamizga? Rizqi. Lekin mana ikkita narsani o'lchov tushunchani to'g'ri qilaylik. Demak, Alloh taoloning in'omi, rahmati butun mahluqotlarga berilaveradi. Ammo muhabbati faqat mu'minlarga bo'ladi.